Qarasa muammo bo'ldi shu ham. Ustaga keldingizmi? Yaqinda yangi kvartiranga mana shu yangi qozonni qo'ydim. Lekin cho'milayotgan paytimda asabimni buzib bir suv keladi, bir suv keladi suv. Nimadir qilaylik, maslahat bering. Ko'rinishdan sizda ikkita konturli qozon a? Ha? Shunaqa bo'lsa kerak. Katta ehtimol bilan siz yuvayotgan paytingizda boshqa nuqta, masalan, oshxonadan suv ochiladi. Shu payt harorat o'zgarishi sodir bo'ladi. Sizda muammo aynan shunda. Xo'p, buni yechimi bormi? Albatta, bunga o'zbekcha yechim bor. Shunchaki qozon bilan ketma-ketlikda ishlashi uchun bitta suv isitgich. Nima edi u? Ya'ni xalq tilida aytganda bitta ariston qo'yilsa bo'ldi. Qizuvmisiz? Hozir ariston qo'yadigan bo'lsam, tok xarajatlari palon-pul bo'lib ketadi-yu. Yo'q aka, unaqa bo'lmaydi. Sizga kerakli issiq suv tok bilan emas, qozon orqali gaz bilan isiydi va undan chiqqan issiq suv isitgichga kiradi. Izolyatsiya yaxshi bo'lganini hisobiga suv issiqligicha saqlanib turaveradi. Shunda yuvayotgan paytingizda kimdir boshqa nuqtadan kranni ochsa ham, sizga harorat me'yorda kelaveradi.